بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما كما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى قرآن الكريم دشن دي مرحمة قناد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimdagi bu oyat karimasi bilan masjidlar Allohniki, u joyda faqat Alloh taolo uchun ibodat qilinishligi marhamat qilingan. Masjidlarga kirishda mu'min odam dunyoviy ishlardan uzilgan bir holatda Alloh taoloni o'zinigina yod etishlikni xayoldan o'tkazish kerak. Qatoda roziyallohu anhu aytadi: "Mu'min faqat 3 joydagina ko'rinadi. Obod qilgan masjidida, turadigan uyida, zarur bo'lgan hojatlari bor joyda." Bu so'zlar bilan ham masjidga kirish bilan inson dunyoviy so'zlardan uzilib, baqir chaqir so'zlamaslik, so'kinib, birovni izzat nafsiga tegadigan so'zlardan va dunyoviy oldi sottilardan uzilgan bir holatda, mu'minlik xususiyatiga ega bo'lgan holatda Alloh taolani o'zigagina ibodat qiladi. Bu joyda masjid degani sajda qilinadigan makon, sajda qilinadigan joy, namoz o'qiladigan joydir. Namoz o'qilganda bu Alloh taolo bilan aloqaga kirishish, Alloh taoloni bilan ro'baro turganday bo'lib, dunyoviy ishlarni hammasidan xoli bir holatda ibodat qilishlikni, sajda qilishlikni ko'zda tutiladi. Masjidlarda namoz o'qilishlik bilan birga juma kunlari, hayit kunlarida, mana muborak Ramazon oyini kechki taroviq namozlarida mavizalar bo'ladi. Bu mavizalarda albatta Alloh taoloni hamd etishlik, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovatu durudlar aytishlik, xalqimiz, yurtimizni tinchligiga va farovonligiga duolar qilishlik bilan ma'ruzalar qilinadi. Ma'ruzalarni tinglagan insonlar qalbida bir taskinlik topadigan darajada, taskinlik topadigan darajada, xotirjamlik topadigan darajada o'tirishligi, dunyoviy so'zlarni so'zlamasdan butun vujudi bilan mavizalarni tinglashligi kerak bo'ladi. Mana ulug' Ramazon oyini tunlarida har bir masjidlarda taroviq namozlari o'qilib, ushbu taroviq namozlariga qo'shilib Alloh taoloning Qur'oni Karimi boshidan oxirigacha xatmlar qilindi. Xatmlarda turishlik bilan arab tilini bilmagan bandalar ham Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha o'qiganlik savoblarini oladi. Bu joyda mavizalarini eshitib, haqiqiy mu'minlik sifatiga xos amallarni qilishga o'zini bag'ishlaydi qiladi. Laylatul qadri khayrun min alf shahr. Tanazzalul malaikat waruh fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaikat waruh fiha bi'izni rabbihim كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. Qara shohidoya ato aylagin, xonadon ahillarimizni mehrdan oqibatda bardavom aylagin. Ilohi parvardigor, yurtimizni tinch, osmonimizni musaffo, xalqimizni boshini omon aylagin. Jannat makon o'lkamizni balo ofatlardan o'zing saqlagin. Rahbarlarimizni olib borayotgan diniy va dunyoviy ishlariga o'zing rivoj bergin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar bi rahmatika ya rahmon. Assalomu alaykum.